Dahi Kuyan. Tra la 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 la. Tra tram param pam pam pam. Tra la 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 la. Tra la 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 la. Tra la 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 la. Tra la pam pam pam. Ah! Kayel! Olmalar! Tra la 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 la. Tra lam pam param pam pam. Woo! Tra la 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 la. Ha! Tra la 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 la. Pam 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 param pam pam. Olib boray olmalarni, quvontiray bolalarni. Yuvosh chalpang, momiqvoy, do'mboqvoy va oppog'oy, hammalarga sovg'a bo'lsin bir xalta olma. Bu yerda nimalar bo'lyapti? Olma ekan deb terib ketaveradimi? Bunaqada meva-chi deydimi? Uyat ham, madaniyat ham qolmabdi o'zi. Nimalar deb aljirayapsan qo'shni? Yovvoyi olma daraxtini sen ekmagansan, buning mevasi butun o'rmonga yetadi. Uyda esa mening quyonchalarim och o'tirishibdi. Otasini kuchboqda mittilar. Hammalari yo'llarimga intizor. To'rtta o'g'lim och qoldim deb yig'laydi. Kenja qizim g'inshiydi, big'illaydi. Bolalarni hammadan ko'p sevaman. Ular uchun ozroq olma terdim men. O'sha quyonchalaringni buncha qayg'urmasang, quyonchalar zor, otasiga intizor deydi-ya. Bitta ovchi keladi, miltiq bilan pah-puh. Hammasi odoy tamom bo'ladi. Yomon niyat qilma. Nafasing qursin. Yoki bo'ri hap qiladi-yu, qorniga joylaydi. Ko'zachli qilib rosa teribsan-u? Ehtiyot bo'l, g'ilay! Quyonchalaring bu qolin yorishmasin! Oy! Boshimni yoray deding-ku, shalpon qulog'i g'ilay! Hali kuningni ko'rsataman! Qarab tur, bu olmalaring burningdan buloq bo'ladi! Ana shunda... Asta sekin, voy, shoshmasdan, bu nima bo'ldi ekan? Yo'l yuramiz, mol yuramiz. Hozir, voy, yanami? Bugun nima bo'lyapti o'zi, a? Voy! Nimadan qo'rqding, tentak voy? Qo'rqma, yemayman. Qani gapir-chin, nimalaring bor, qayerlarga ketyapsan? Oy, kutar mening oilam. Bolalarim ochnaxor. Yuvosh chalpang, miqvoy, do'mboqvoy va oppoqoy. Dadam kelar deb qachon yig'lashmoqda hoy-nahoy. Xullas, to'rtta o'g'lim bilan bir qizim. Olma yeng, maymoq tog'a. Tergan olmalaringizda mayda ekan. Voy, nordonku! Bariga baraka deysan. Yana bittasini berchi. Bitta emas, ko'proq oling, maymoq tog'a. Bir xalta terib olganman. Nordon bo'lgani ham ma'qul. Tanani tetiklashtirar ekan. Salomat bo'l. Sog' bo'ling, maymoq tog'a. Qoyonamacha. Ya vering olma xollar, bolajonlar. Menda olma juda ko'p. Ishtahangiz karnay bo'lsin. Rahmat sizga, quyonamakijon.
Hey! Tımırsklanıp nimalarını izleyipsen, tıkan boş. Atayın kozu karın tergene çıkkandım. La akal bittegene uçuramasa ya. Çata bubdi. Orniga olma ap kete kal. Mende bir halta olma bar. Savatini ham to'ldiramiz. Ana. Ha, hojatimni chiqarding-da, g'ilayjon. Osh bo'lsin, tikan bosh. Yerde kim var? Kim bo'lardi? Quyon men. Ha. Amonmisan g'alayginam? Anchadan beri ko'rishmagandik. Nimanidir yoqimli is kelyapti, ha? Ha, shoshmachi. Olmani isi ekan-ku. Ha, topding oshni. Mazasini bir totib ko'rchi. Rahmat og'ayna. Shunaqa kelib turgina. Meni kim chaqiryapti? Bu men. Qarg'aman. Rosa hangoma bo'lyapti-da. Quyon hammaga olma tarqatib yuribdi. Uyda bo'lsa sabzini pochog'i ham yo'q. Bolalari och nahor o'tirishibdi. O'rmonda to'nka, to'nkada kulba, kulbachada pashsha, qurbaqa, tipratgan va oltin tojli xo'roz yashayotgan ekan. Ular bir kuni dadam qachon kelar ekanlar? Tezda kelib qoladi, tezda. Aytsam kulib olasan qo'shni jon. Quyon yo'l bo'yi olma tarqatish bilan ovora. Uyda yemishda asar ham yo'q. Bolalari ochidan so'layib qolishgan. Bildingmi? Qalay? Qarasa, sayxonlikda bo'sh araba turganmish. Shunchaki bo'sh bo'lsa mayli deya, to'rtta g'ildiragi to'rt xil emish. Meni qornim ochib ketdi. Ozgina sabr qil. Dadang hozir yegulik olib keladi. Birgalikda ovqatlanamiz. Dadam keldilar. Kim u? Biz. Olmaxonchalar. Ayt, o'zing ayt. Baravar aytamiz. Bo'pti. Oyim sizga siylov berib yubordilar. Nima munosabat bilan? Bilmaymiz. Oboringlar dedilar, olib keldik. Voy, yo'q olib kelishdan mazza. Sahiy bo'p qoldingmi? Hammaga olma tarqatib,
Menga olmani qurtini ham bermadingmi? Kechirasan qo'shni. Sal xayolimdan ko'tarilibdi. Hozir to'g'irlaymiz. Qaranglar, hamma olmalarni begonalarga ulashib yubordi. Oilasiga esa pochog'ini ham ravo ko'rmadi. Bolalarga qolmadi. Hech qisi yo'q. Hozir o'rmon ichkarisidan yana bir xaltasini terib kelaman. Endi balani terib kelasanmi? Tentak quyon, oqshom tushib qoldi-ku. Tepangdagi qora bulutlarni ko'ryapsanmi? Hozir shunaqangi bo'ron bo'ladi-ki. Sen uchun ham olma terib kelaman, qarg'avoy. Achchiq olmayni boshim ko'ramanmi? G'ilaychonni o'rmonda uchratib qolovdim. O'zi ham bir xalta olma teribdi. Negadir haliyam kelmadi. Xaltasi og'irlik qilgandir-da. O'shan uchun kech qolyapti. Menam bora qolay endi. Qayoqqa shoshasiz? O'tiring, dam oling. Hozir quyon ham kelib qoladi. Yo'q, ilojim yo'q. Uydagilar xavotir olishadi. Shoshmang, shoshmang. Qo'ziqorinlaringizni unutdingiz. Buni sizlarga keltirdim. Bolalarga bering. Quyonga nomimdan rahmat aytib qo'ying. Unaqa qilmang-da, axir. Bir sabat qo'ziqorini. O'zingizga ham olib qoling, bizga ko'p kerak emas. Voy. Salom, qo'shnijon. Sizlarga olib keldim. Bu yil karamning hosili mol bo'ldi. Obbo, do'l boshlandi-ku. Kim o? Men, quyonman. Voy surbet, menga olma otdingmi? Yo'q, shoxdan qoqib olayotgandim. Ko'ngillari olma tusatdi-da. O'zim uchun emas. Bolalarim och o'tirishibdi. Uyda to'rtta quyonchim bor. Sho'rlik quyonchalar. Mitti shalpon quloqchalar. Yuvosh shalpang momiqvoy, domboqvoy va oppog'oy. Dadam kelar deb qachon yig'lashmoqda qoynahoy. Xullas, to'rtta o'g'il va bitta qizaloq. Bay bay, omadni qarang-a. Yog'liqqina to'rtta o'g'il, boqqina qizaloq. Unaqa emas. Qizim angishvonaday. Bay bay bay, o'zim yeb qo'yay. Qomish qoladay deding-a. Angishvonaday, kichkina. Voya. Quyon zotiyam olmaxo'r bo'larkan-da. Sal pal. Men esa quyonlarni yoqtiraman, olma solinganini. Thank you.
qay yerdaman? Bu yerda kim bor? Bu men. Quyona xonman. Quyon ertalabdan beri uyda yo'q. Demak, tuynikni to'g'ri teshib chiqibman. Quyonning uyasi kerak edi. Meni kutib turing, bekajon. Voy. Ya. Qoyil, ajoyib. Qoyil. Voy. Tezroq. Eshikni tambala. Sizdan xavotir oldik. Juda yaxshi. Ana, dadam keldilar. Sizlarga hech narsa, bir tishlam yegulik ham keltira olmadim. Afsus. Top kelibdi. Bo'ri, yashiringlar tezroq. Uyda kimdir bormi? Hey, g'ilay, qayerdasan? Qo'rqma, men ayiqman. Men shu yerdaman, Maymoq tog'a. Senga mendan og'ina silov, sof asal, yuqaning qovagidan, sog'liqqa foydasi bor. Do'stlar bizni siyladilar. Olmasak ham qo'ymadilar. Yuvosh shalpang, momiq voy, domboq voy va pog'oy. Yaxshilikning mevasi pishar ekan to'rt fasl. To'rtta o'g'lim, bitta qizim bor. Men senga quyon va oilangga juda ham havasim keldi. Chin so'zim. To'g'ri bo'lsin ko'ngil, to'g'ri bo'lsin dil, qo'lingdan kelgancha yaxshilik qilgin. Film tugadi.